bahor bo'lsa agar uzat titroq basar tanamni Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni ularsiz yashash og'ir tingla bir bor nolamni o'tinaman ey tangrim xasta qilma onamni onajonim onamman mehribonim jonimman onajonim onamman mehribonim jonimman otamning ko'ngil ardog'i jonajonim onamman otamning suyukli yori jannat ko'sham onamman Xayrli kech, biz Gulakondoz mahallasiga tashrif buyurganmiz. Dilfuza opamizni 50 yoshlari bilan tabriklaymiz. Farzandlari Begzod aka, kelinlari Shahnoza opa hamda nabiralari tomonidan tabriklaymiz. Assalomu alaykum, xonimlar janoblar, hurmatli qadri qaddidan da baland yurtdoshlar. Mana bu Fayzli koshonaga tashrif buyurishimizning sababchilari bo'lmiş. Dilfuza opamizni 50 yoshlaridan tabriklab qolamiz. Qani Dilfuza opa keling. Shunga kelib oling. Marhamat Dilfuza opa, qarsanglar bilan. Avvalambor assalomu alaykum Dilfuza opa. Bugungi 50 yoshli kunlaringizdan tabriklaymiz. Doimo farzandlaringiz baxtli va sog'-salomat bo'lsin. Marhamat. Oldidan kelgan o'sha yerga taklif qilamiz, o'zlar keling. Shu Fayzli dargohga kelishimizning sababchisi bugungi kunimizning qirovichasi bo'lmish Dilfuza opamizni 50 yoshlarini tabriklaymiz. Farzandlari baxtiga, nevaralari, evaralari baxtiga doim sog'-salomat bo'lsin. Farzandlaringiz tomonidan sizga juda ham ko'p turli sovg'alarni kelganmiz. Birinchi navbatda farzandlaringiz tomonidan sizga chiroyli gullarimiz bor. Marhamat, ushbu gullarni sizga topshiramiz. Marhamat onajon. Bu gullarni farzandlaringiz Begzod aka hamda kelinlaringiz Shahnoza opa tomonidan qabul qilasiz. Farzandlaringiz bilan gaplashganimizda onajoningizga nima deb qo'ying desang, onajonim men yoshligida menga qiyinchiliklarni ko'rib katta qildi. Buni yoshlik paytimiz sezmadik. Mana ulg'ayib o'zimiz hayotni turli xil sinovlarni ko'rib endi tushunyapmiz. Hayotdagi tashvishlarimizni ko'rib onajonimiz bilan dadajonimiz qanday qiynalganliklarini endi ko'ryapmiz. Biz hozirgi yoshda ko'p narsani bilmasligimiz mumkin. Lekin bizni katta qilguncha otajonimiz bilan onajonimizni juda ham qiyinchilik ko'rganlarini yaxshi bilamiz. Shu sababli sizga chiroyli sovg'alarimizni bir bo'lgan 611-yilda nozir bo'lgan ismi Furqon Majid bilan ataluvchi Qur'oni Karim kitoblarini marhamat joynamozlar to'plamini sizga sovg'a qilamiz. Marhamat.
sizga bir chiroyli bezadigan tomonlardan chiroyli sirlarimiz bor. Shuningizga o'qib aytsak. Yaratganga beadad shukr. Kunim fayzga to'lib o'tmoqda yuragida beminnat mehr uyda meni onam kutmoqda. Kelarmi deb yo'limni poylab. Sovuq qolgan choylarim yangilab dasturxonga issiq non urab uyda meni onam kutmoqda. Ko'rganimda yaraladi ko'nglim. Uyimda nur, dilimda g'urur. Bundan ortiq baxt bormi axir? Uyda meni onam kutmoqda. Dard yoniga kelma iltimos. Mehr beray qilayin e'zoz. Men bir uyga kirarman xolos. Uyda meni onam kutmoqda. Yashnab turgan bog'u dilimni usiz topolmayman yo'limni. Tirikchilik qo'yvor qo'limdan uyda meni onam kutmoqda. Onajon, sizga tilaklarimiz juda ham ko'p. Sovg'alarimiz ham shu qatori. Marhamat, bir chiroyli sovg'ani sizga tashlab bersam. Marhamat. Chiroyli sovg'a. Sovg'alarimizni barchasi farzandlaringiz tomonidan, Bezod akam tomonidan, Shahnoz opalar tomonidan. Har bir chiroyli kunni chiroyli bir tilaklar bilan davom ettiramiz. Marhamat, hozirga endi davramizga siz torlarni tashlab yursangiz-da, siz chiroyli dilaklarni birgalikda shamlarni o'chirib, yaxshi kunda chiroyli ishlaringlar bilan davom ettiramiz. Marhamat. Chiroyli sovg'alarni bezatgan va shu sovg'alarni bergan farzandlaringiz, Bezod akamlar, kelinlaringiz, Shahnoz opalar tomonidan sovg'a qilingan ushbu sizga chiroyli dil izhorlar bilan murojaat qildik. Endi siz farzandlaringizga chiroyli tilaklaringiz bo'lsa, sizni harakat qilishni mana shu farzandlaringiz. O'zingiz chiroyli dil izhorlaringizga marhamat. Chiroyli aytsangiz. Yaqinlarim, qarindoshlarim, kelinim, o'g'illarim, shuncha nimalarim, kattakon rahmat. Sizlarga eshitib, yoshlar shunday kunlar nasib. Ballaringizni huzurlarga qo'yinglar. Qarindoshlarim, sizlar ham sog' salomat bo'linglar, baxtingizga sog' salomat yuringlar. Bugunni dadamni, buyumni dadamni. Yo'g'ligini bildirmay o'tishlarga kattadan katta rahmat hammalaringizga. Ona xo'jayinim bilan yaqinda 30 yil bo'ladi turmush qurganimizga birga shu to'rtta bolani voyaga yetkazdirib katta qilib nima qildik oyoqqa turg'izdik. Qolgan bolalarimning xudo sog'ligi bersin, umri bersin. Kelganlaringiz uchun rahmat. Bilsin, uzoqdan kelgan bezovcha o'g'lim ishlariga rivoj bersin. Ko'p qatorda bilan nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin, kelinim bilan baxtli bo'lsin. Kelinimni qizim deb ana qabul qilganman. Shukr uzoqimni bo'lsin. Hammani sog' salomat bilaman. Katta yigit bo'lsin. Yuzlarga kirib yursin. Hamma qilganlaringiz uchun katta rahmat. Rahmat, sağ olun. Rahmat, odayken de çöreceğimiz var.
boshlaringiz bor. Boraman. Ko'rib turdim. Degan mehmonlarga ham rahmat. Yig'ilishlarga katta rahmat. Siz kelinchak bilan endi yana yuzi yashaymiz. Nasibsiz. Baxt bo'lsin. Rahmat. Yaşayan baxtlarda yaşasın. Uzun umur görsün ikavu, hoşça qalısın. Bana şimdi bayramlar taşkırtlıgın bir hocam yaratmak. Uzun yurtlarda yürge yürüptü. İnsan ama uyge kesin, oğlunu, o hatını görsün. Yani hoşça hoşça farzantlar versin. Farzantlar hem otu onasını izozlaganı için bir hocam hem izozlasın. Hammamızda şimdi yakışıklar nasip olur özaylasın. Sıra tashkilotchilarga ming ming rahmat hamdalar. Buni cho'z berib yubor, tinglaysiz. Rahmat so'z berganlaring uchun avvalambor mana shunday onalarimizni tabriklab yurgan yigitlarimizga kuch-quvvat bersin. Mana shunday onalarimizni xursand qilib yurgan sari sizlarga Alloh to'lab bizni ajrimizdan ajratadi. Shu tariqa singiljon ya kesak iloyi qodir bilan qo'sha qarasin. Mana shunaqa umrlardan bir nechtasini bersin. Shu to'rtta farzandini huzur halovatini ko'rsin. Iloyi baxtli bo'lsin. O'g'li Bekzodjonni mana shuncha ishni qilibdi ekan. Alloh taolo unga ham ajrimini berib sunnat to'ylar qilsin. O'g'il qizlar ko'rib niyati murod maqsadlariga yetsin. Rahmat. Shu kunni chiroyli shoh-shodon qo'shilib davom ettiramiz. Barchani davoga taklif qilamiz. Rahmat. I'm not afraid of the dark.
keyin Dilfuzaga ketib qolmang. Chiroyli suratlarga chiqib qolsangiz shu kundan istari bo'lishi uchun. Marhamat. Tasvir shaklimizda aytamiz, chiroyli suratlarga o'rin qo'yiladi. Rahmat xizmatingizga, Rossiya Tros jamoasi bo'ldi. Rahmat, Rossiya.